Xalqimiz orasida sodda, ishonuvchan insonlar ko'p, lekin afsuski, bu soddalikdan o'z maqsadi yo'lida foydalanuvchilar ham topiladi. Gap shundaki, Jizzax viloyati Zomin tumanida bir shaxs bir necha oy davomida 10 dan ziyod fuqarolarning jami 49 million 450 ming so'm pulini va shu qiymatdagi buyumlarni firibgarlik yo'li bilan o'zlashtirdi. Haqiqatan ham achinarli. Viloyat ichki ishlar boshqarmasi axborot xizmatining xabar berishicha, u dastlabki tergov harakatlari jarayonida turli yo'llar bilan odamlar ishonchiga kirgan va ularni aldaganini aytgan. Zomin tumani Navbahor mahallasida yashovchi bu shaxs joriy yilning mart oyida o'ziga uzoq qarindosh ekanligini aytayotgan fuqaro ishonchiga kirib, unga bir dona vaz rusumli avtomashinasini berishini aytib, yolg'on va'dalar evaziga 13 million so'm pullarni qo'lga kiritgan. Bundan tashqari iyun oyida tumanda mobil telefon oldi sotisi bilan shug'ullanuvchi ayoldan umumiy qiymati 11 million so'mlik 5 dona turli rusumdagi telefon apparatlarini pulini bir oyda to'lash sharti bilan oladi va telefonlarni sotib, pulini o'z ehtiyojlari uchun sarflab yuboradi. Buni qarangki, bu ishlar uning firibgarlik bilan bog'liq birinchi yoki ikkinchi ishlari emas ekan. U bir vaqtlar, ya'ni 2019-yilda Zomin tumanidagi korxonalardan birida xo'jalik mudiri bo'lib ishlaganidan foydalanib, joriy yilning yanvar oyida 12 nafar fuqaroni o'sha korxonaga ishga kiritib qo'yishini aytib, aldab ulardan jami 9 million 250 ming so'm pullarni olib, o'z ehtiyojlari uchun ishlatib yuboradi. Fevral oyida esa bir tadbirkorning ishonchiga kirib, undan umumiy qiymati 16 million 200 ming so'mlik 2 dona gaz plitasi, 2 dona yarim avtomat kir yuvish mashinasi, bir dona multivarka, bir dona isitish pechi hamda yana bir qancha maishiy texnika buyumlarini olib, pulini 3 kunda to'lashni va'da qiladi, ammo pullarni to'lamaydi. Mazkur holat yuzasidan Zomin tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 168-moddasi 3-qismi B bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, dastlabki tergov harakatlari olib borildi. Dastlabki tergov harakatlari davomida aybdorga nisbatan qamoqqa olish ehtiyot chorasi qo'llanildi. Oson ammo noqonuniy pul topish, bu bilan ro'zg'or tebratish, oilasini ta'minlashga o'rganib qolgan qo'shtirnoq ichidagi qahramonimiz endi qilgan ishining qonuniy javobgarligi haqida chuqur o'ylab ko'rishga, mulohaza qilishiga to'g'ri keladi.